3. Опасный. Mana Andijonda Jamshid workoutchi bor ekan-ku. O'sha bola. Uka. Ey. Ja, mana Armlessi nimadirlar bo'yicha tashlayotgan ekansiz. Shunaqa. Yo'q kerak. Rashid do'st o'ynayman. Yutqizsangiz nima bo'ladi? Shart berish bo'ladi. Men sizga shart beraman. Yutqizsangiz, любой shartni bajarasiz. Yo'q kerak. 2, 3. Ya, chapa, men o'ng qo'lda kuchim. Qanaqa bo'lsa ham yutaman hozir. 2, 3. Опасный. Опасный. Bosi. Tegdi bari. Tegida ol. Nima qilib bo'lsa ham yutaman degani bunaqa degani. Bu ko'cha bu. Ko'chada qoida bo'lmaydi. Yani bitta shartdan cho'ching, Shartni yaxshilab eshiting diqqat bilan. Bilmayman, qatdan topasiz. 10 ta 100 kilodan oshiq bo'lgan odamlar, Mana shunaqa qaramaysiz o'zingiz. Mayli, ashtaqa 100 kiloli odamni atmetga qilib kelinglar, kommentariyaga o'shalar bilan o'ynab chiqaman. 10 tasi bilan. Let's go. Xursand bo'lsangiz bo'ldi. Xudo xolasa bizada yaqin kunlarda bitta seriozli kontent qilamiz. Esingizda tursin bo'lishi.